Hind hukumatining taqdirini hal qiluvchi qo'llar. 1 milliardga yaqin hindistonlikning ro'zg'ori dehqonchilik orqasidan o'tadi. Ammo qishloq xo'jaligi bo'hron ichida. O'tgan 5 yil ichida qarzga botib, 10 minglab dehqonlar o'zlarini o'ldirishgan. Shankar Chayar ulardan biri. Oilasining aytishicha, Shankarning ma'muriyat qarzimdan voz kechadi degan umidlari yo'qqa chiqqan. U o'limida ham Narendra Modi hukumatini ayblab xat yozib qoldirgan. O'zsiz qiyin ahvolda qoldim. Hamma narsa yakka o'zimning zimmamda. Saylovlar o'tgach, birov dehqonga holing nima demasligi aniq. Ular yana o'laverishadi. O'tgan yil dehqonlarning noroziligi shoh ko'cha va shaharlarga ko'chdi. Ular qarzlardan voz kechilishi, adolatli narxlar va tamal qurilmalarini yaxshilash talabi bilan namoyishga chiqishdi. Muammolar yangi bo'lmasa-da, bu dehqonlar toqati toq bo'lib borayotgani dalolat edi. Saylovlar mavsumida esa qishloqlarga borganlar aynan siyosatchilar bo'lishdi. Boshqaruvdagi firqa qayta qudratga kelsa, dehqonlar daromadini 2 barobar oshirishga va'da berdi. Ammo shu paytgacha ular nima qilishdi? Bu muammolar yarim asrlik. Biz ularni 5 yilda hal qilib bera olmaymiz. Uzoqqa cho'ziladi. Narendra Modi boshqaruvida Hindiston iqtisodi gurkirab rivojlandi. Ammo dehqonchilik hanuz deyarli ibtidoiy ahvolda. Va dehqonlar suv uchun ob-havoning marhamatiga qarab qolishgan. Bu ko'tara savdo bozori. Dehqonlarning eng katta muammolari aynan shu yerda ko'rinadi. Hukumat ular yetishtirgan mahsulotlar uchun eng minimal haqni belgilab qo'ygan. Ammo dehqonlarning qo'llariga deyarli hech narsa tegmaydi. Qarzimdan voz kech deb hukumatga yalinish niyatim yo'q. Biz dehqonlar o'zimizni hurmat qilamiz. Shunday qilishga majburmiz. Hindistonda eng katta saylovchilar aynan dehqonlar bo'lishadi. Natijani ham ularning raylari. G'alag'ovur mana shu saylovlar markazidagi sassiz, chorasizlik ovozi belgilaydi.